Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, Akmaljon TV obunachilari. Mana og'aynimizni qo'ylari yashir kasal bo'lib qopti. Oqsil deydi. Mana shu qo'yga hozir dori qilamiz. Sizlarga foydali bo'lishi mumkin. Qaysi qo'ying endi? Tuzalyaptimi? Foydasi bo'lyaptimi seni qilgan dorilaringni? Oshna Akmaljon endi birinchi mana sarig'imiz bo'ldi. Sariq qo'chqorimiz. Ha. Bu boshlanganiga bir 2 hafta oldin boshlanish mana shu qo'yimizdan boshlandi sarig'idan. Birinchi margan so'pkada yurdim. Bizni oyog'iga zelyonka qildi. Menimcha ja unaqa foydasini sezmadim uni. Keyin o'sha o'zimiz nimalarni aytdik. Mana oddiy benzin. Benzinda oyog'ini tiqib 3 yo 4 marta qildim, o'sha yaxshi bo'lib ketdi shu qo'y. Undan keyin mana katta qo'yim boshlandi nonimda. Bo'g'oz, xudo xolasa, buni shu qo'chqor yozda qo'shuvdik. Bu kasallik bo'g'ozlikka ta'siri yo'q ekanmi? Yo'q, menimcha ta'siri bo'lmadi hozir. Shu qo'yim oldi oyog'idan boshlandi. Oldi oyog'idan birinchi shu benzinni yuvdim. Bittasi tuzaldi, ikkinchisiga o'tib, uchinchisiga o'tib, hozir u ham yaxshi bo'lib ketdi. Endi kim nima desa bo'ladi? Boshdan o'tgan tarafda edi endi. Biz biror doktorga narsa ham qilmadik. Ana ular yaxshi bo'lib ketdi, oshchi nima ham qilmadik. Ammo lekin mana bittasida bo'ldi, bu og'irroq bo'ldi. Bu ham bo'g'oz, xudo xohlasa yellar ko'rdi, hamma yelini ko'chib qo'ygan qo'ylar. Bunda sal og'irroq bo'ladi, endi boshdan o'tganini aytamiz endi. Sal og'irroq bo'ldi, bir 3 kungacha oyog'ida bir qaltiroq tushib qoldi, og'riq kuchli bo'ldimi deyman. Bitta demidrol qildim. Soniga bitta demidrol qildim. Undan keyin o'sha oyog'idagi yallig'lanish, yelinglash bo'lgan deb turib unga sifazanlan qildim. Ha, o'shada antibiotik. Ha, ertalab kechqurun 3 kun qildi. Hozir bu ham yaxshi bo'lib ketdi. Yaxshi bo'lib ketdi. Hozir manusida boshlanuvdi. Endi bunisiga ham qilamiz. Endi men dehqonchilik emas, suloqbozlik, o'zingiz bilasiz, qishloq sharoiti dehqonchilikni yig'ishtiruvchi asosiy nima qarolmadik. Endi hozir bunisiga hozir mana shunaqa qilib qo'yamiz. Endi xudo xohlasa qolganlari yaxshi. Hozir bunisi endi boshlandi. O'shanga aytaman, hozir misol antibiotik qildim deyapsiz. Bu homiladorlikka demak ziyoni yo'q ekanda, boshdan o'tdi. Bo'lmadi. Hozir buni tuzalganiga mana shu 3-4 kun bo'ldi, bularda oqsash yo'q. Agar haligi ta'siri bo'lganda 5-4 kunda bildirardi, ha. Sojash qo'yimizdan hozir yilini ko'chib qolgan. Bu deganimiz xalqqa foydali bo'ladi bu videomiz degani ko'pchilik mana shu kasalni ham mahallada ko'ryapmiz. Hozir keng tarqaldi bizning mahallada. So'yib olyapti-da hozir. To'rtta oyog'i og'rib, yotib olib, yurmay qo'yyapti. Doktorga bir ikki marta ko'rsatibdi. Qarab yubordi, qo'ni qo'shamiz, 2 soat qo'yib yubordi. Endi o'zimiz bilganda yoshligidan mol qo'y boqib yurganimizga ana shuni qilganman oshna. Endi kimgadir foydali bo'lsa, rahmatini aytib qo'yadi. Xudo xolasa kommentariyada. Qani siz bir dorilaringizni qilingchi. Misol uchun endi kimgadir foydali bo'lsa, endi misol uchun o'zim boshimdan o'tdi. Hozir mana shu benzin, mana shu bakalashga benzin, mana shu benzin nimadan oldim. Mana shuni sekin o'xshab oyog'imni ko'tarib tiqib qo'yamiz. Mana bir kunda 2 mahal qilganman. 2 mahal. Ertalab kechqurun qildim. Hozir pitirchiladimi? Mana shu kasali bor qo'y bo'lsa, ko'proq pitirchilaydi. Kasali bor. Kasali yo'g'i bo'lsa, sal pitirchilaydi, chimchi bilintirmaydi. Agar boshlangan bo'lsa, qattiqroq pitirar ekanda. Mana shu kasali yo'q bo'lsa ham mabodo. Qo'yaversa foydani xolimasda, hali qolgan ziyoni yo'q. Ziyoni yo'q. Shu bilan bo'lmaydi. Kasali yo'q bo'lsa. Yuqmas ekanda, shu yo'q nima shu mikrob bo'lsa. Shuni o'ldirib yuborar ekan shu bilan. Mana shu bo'ldimi? Bo'ldi. Oldin men buni margan so'pida yuvib, oyoqlaridagi zelyonkalarni qo'yganman-da bir paytlar. O'shanda ham tuzalmagan. Endi mana shuni qilyapman, yuzdan yaxshi. Xudo xolasa, ha? Arzon ekanda, 1 litr benzin arzimagan pulga beradi. Hozir hammasi o'zimizga o'xshaganlar boqsa-da endi. Bir 10-15 ta qo'yib bor, mendan hozir bu yerda bo'g'ozdan ichkarida qo'chqorlarim bor. Mana shunaqa qilib o'zimiz mahalliy uy sharoitida tuzatyapmiz, uy sharoitida. Doktor chaqirmasdan yengil, ha, kam chiqim. Yana bitta gap endi o'zim boshimdan o'tgan aytib o'tib ketaraman. Bir hafta oldin ertaman shu duringda qo'ylan dalaga olib chiqib qo'yibmiz. Burni oqib qoldi. Mana hozir monimda ham boshlanib qoldi. Shu duringga olib chiqib qo'ygan ekanmiz. Ashunga antibiotik qildim o'zim. Antibiotik. Shu sevazalimdan 2 mahal ertalab kechqurun ashuna soniga qilib qo'ydim. Tuzalib qoldi. Odamlarning ukolida, apteka o'zimiz oddiy o'zimizni mana aptekada bittami o'sha? Veterinardan o'zimiz antibiotiklar qildik. Tabletkasini ham ichirsa bo'ladi, tabletkasini. Antibiotik tabletka. Rost kuchliroq, tezroq nima bo'lsin deb nima qildim, sifazan qilib qo'ydim antibiotik. Shu ikki oyog'idagi yiringlashiga, shamollashini o'ylab. Hozir demak siz bir 3-4 to'rttasini tuzatibsiz. Nima ko'ryapsan уже? Oldi tug'ishga yaqin qolibdi. 1-2 haftalik. Qo'y boq, ana уже. Ana jitrayapti oyoq. Boshlangan, ana shunisi boshlangan. Ana. Agar qaramasa hozir tuyoq tashlab yuboradi-da, tuyoq tushib ketadi. Shuni qaramasam, shu vaqtida bilmasa, ona o'tadi, borganda mol qo'y ishtahasi ham yo'qoladi. Bilmasa yursa, yemay qoladi. Vaqtida bilib shunisini qo'ysa, yaxshi bo'lib ketadi. Endi tagini sal quruqroq qilish kerak, tagini. Bu kasallik ilgari ko'proq molda bo'lardi deydik, endi sekin-sekin qo'yga ham, ha, qo'ylarga ham yuqar ekanda. Ko'pchilik bo'lmaydi, mumkin qo'yga ta'sir qilmaydi deydi. Mana shu bo'lar ekan. Bu yilda qo'ylar o'tgan yillar dermatib berdi. Mollarimiz dermatib bo'ldi. Bu ham o'zimiz mahalliy sharoitda davoladik. Inshaalloh, ha. Endi kimni mana shu bilganlar bildi, mana shu usulimni ham bir ikkita qo'shnilarimga tavsiya berdim. Yaxshi bo'lib ketdi deyapti qo'shnilarim, o'zim bir devor qo'shnimniki ham, sen nima qilding? Qo'yini mana shunaqa holat bo'ladi dedi. Shu benzin bilan mana shu kuchli bo'lib ketdi. Ampesini nima qildi? Sivazani qildim dedi. Hozir bitta uniki ham yaxshi bo'libdi, keyingisi boshlanibdi. Demak, bitta-bitta hammasi vaqti-vaqti bilan bo'lib chiqar ekanda bu qo'ylar. Endi qo'ylar nima bo'g'oz bo'lishidan oldin menimcha asha yashiriga emlash qilib qo'yilgan bo'lsa, menimcha bo'lmas ekan. Biznikilar o'zim Rossiyadan o'zi yaqinda keldim. Va emlash qilmaganimda, emlash bo'lmagan, o'shancha menimcha bo'lyapti. Endi hozir bularni emlatay desang, doktor aytdi, bo'g'oz bo'lsa sal ziyoni bor bo'ldi, emlash qilmadik-ku, mana shunaqa o'zimiz mahalla sharoitida, o'zimiz uy sharoitida qilyapmiz. Yaxshi foydasi. Qo'chqorimizni ham yozda olganmiz. 4,5 million. 5 million. Qo'ylar qo'yib xudo xolasa. Rosa qo'ylar bilan yurib o'zi ancha et tashlab qolibdi. Ha, bu butun qishloqqa. Ha, butun qishloqqa qo'zg'alab. Arendalarga borib keldi. Yaxshi. Endi kimgadir foydali bo'lsa, kommentariyasiga yozib qo'yadi. Endi biz mana shunaqa qilib qildik. Yashana. Boshimizdan o'tgan, endi kimgadir foydali bo'lsa, rahmatini aytib qo'yadi. Ha, kommentariyaga xudo xolasa obunachilarimiz yozib qo'yadi-da. Bu video necha yillar turadi-ku. Endi kimdir boshqa deb bilmagan odam, misol uchun o'zimdan qiyos o'tgan yil bilmaganman, o'tgan yil ham Rossiyadan kuzda Karelda bahor kuzda kelamiz. O'shana bo'lgan, o'sha narsani bilmasdan shu bo'g'oz qo'yni so'yganmiz-da. Mana shunaqa oddiy nimasi bilan unga yarasha doktorni chaqirganmiz, ukol dorilar qilganmiz. Effekt bo'lmagan. Ertaroq keldim, o'zi kelganimdan keyin boshlanibdi bu narsa. Mana shu narsadan oldini oldik. Yaxshi. Xudo xolasa endi yaxshi. Bu yerda hamma sog'liqlarimiz. Yashasin, Alloh shifo bersin. Mana shu bahona tuzalib, xalqqa foydasi tegyapti aka. Sog' bo'ling. Yaxshi bo'lib ketsa, yana bir nima qilaveramiz, o'zi boshimdan o'tdi, shu mana shu 4ta qo'yim tuzaldi, xudo xolasa. Yugurib yuribdi. Hammaga rahmat. Video yoqqan bo'lsa, tanish bilishlarga tarqatib, gruppalarga layklarni bosib, iliq fikringlarni kommentariyaga yozib qo'yinglar. Hammanglar uchun rahmat. Bu yil cheslamiz 2025-yil 26-oktyabr, hafta kuniga bozor. Hammaga rahmat.